Блин, anu bechora aka borku, uni mashinani yuklayotib, anusi tushib ketdi, platformasi tushib ketdi, uni qaranglar. Platformasi tushib ketib, hozir man yaqinlashtiray. O, ko'ryapsizlarmi? Mashinani o'rtasini bo'lib qo'ydi borku. Kamida aka 2000 dollarga tushdi-yu, qaranglar, siqilib yotibdi hozir. Bechora telefonda olib menejerga telefon qilyaptimi? Yomon siqilyapti lekin boru. U mashinani oxirigacha kirgizish kerak bo'lgan. Anu orqadagi platforma tushib ketgan, qaranglar, pastga tushib ketib, orqasi mana bunaqa bo'lib qolgan. Hozir men yaqinroq borib yana bitta video qilaman. Tushib ketdi deyapti hozir. Mana qaranglar, bakni. Спасибо. Baklarni yorib qaranglar. Bakni yorib manimcha bu mashinani orqaga kirgizmoqchi bo'lgan mana. Orqaga olib kelmoqchi bo'lgan. Mani orqa balonni chiqqandan keyin, короче, platforma tushib ketgan. Shamol ham qattiq bo'lyapti. Menejerga jo'natib qo'ydik. Qo'yib qo'ydik. Mana yerda ham bitta ремень qo'yib qo'ydik. Короче, buni mashinani ko'tarib.